Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem teletomoşabinler, hürmetli aziz mümin müslümanlar, Allah Teala'ya hamdü sanalarımız, Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salavat ve selamlarımız bolsun. Ma'rifiy suhbatlar turkumidan berilayotgan ko'rsatuvimizning navbatdagi soni efirda. Bugungi suhbatimiz mavzusi Islom mu'tadil din deb nomlanadi. Darhaqiqat Islom dini bu eng insoniyat uchun munosib, muvofiq bo'lgan insoniyatni har bir hayotidagi har bir jabhani qamrab olgan va albatta har bir jabhada o'z mu'tadilligini demak tavsiya etgan ulug' din hisoblanadi. Mu'tadillik degani bu o'rta, har bir ishning o'rtasi yaxshi degan maqol ham borki, demak agar chegaradan chetib u tomonga, bu tomonga chiqadigan bo'lsa mu'tadillik buziladi. Shu ma'noda Alloh taolo o'zini dinini va o'zini shariatini va hattoki oxir zamon ummatini ham mu'tadil, adolatlik, eng to'g'ri, eng yaxshi din, ummat, shariat deb nomlagan. Demak, dinimiz bor butcha mana shunaqa bir adolatga asoslangan va mu'tadillikni o'ziga asosiy qoida qilib olgan din hisoblanadi. Bugun mana shu dinimizning mu'tadilligi borasida inshaalloh suhbat qilamiz. Ushbu mavzuni kengroq yoritish maqsadida ahli ilm ulamolarimizni taklif etganmiz. Mana yonimizda O'zbekiston musulmonlari idorasi qoshidagi fatvo markazining mutaxassisi Abdug'ofur domla Niyozqulov, u kishining yonlarida Toshkent shahridagi Firdaus masjidining imom xatiblari Baxtiyor domla Sattorov. Xush kelibsizlar, qadamingizga hasanot. Abdug'ofur domla, mana dinimiz mu'tadil din, Islom mu'tadil din degan bir shior ham mashhur bo'lganda, keling mana shu dinimizdagi mu'tadillik o'zi tushunchasi haqida bir suhbatimizni boshlasak. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Dar haqiqat ustoz juda to'g'ri aytdingiz. Dinimiz mu'tadil din. Mu'tadillik dinimizni hamma jihatlarini qamrab olgan. E'tiqodda bo'lsin, ibodatda bo'lsin, axloqda bo'lsin. Qo'yingki, bir so'z bilan aytganda, dinimiz butun bor bo'yi basti bilan mu'tadillik asosiga qurilgan. Zaten shunday bo'lishi ham kerak, chunki Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga Hud surasini 112-oyatini nozil qilib, u zot tufayli u zotning ummatlari, ya'ni siz bizlarga ham mana shu ta'limotni bergan. Alloh taolo Qur'oni Karimda o'sha Hud surasida marhamat qiladi, astaiz billah, fastaqim kama umirta. وَمَنْ تَابَ مَعَكَ وَلَا تَطْغَوْا إِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo o'zining nabisiga marhamat qiladiki, ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, siz va siz bilan birga tavba qilgan zotlar, insonlar to'g'ri yo'lda mustaqim turing dedi. وَلَا تَطْغَوْا, og'ishib ketmang. Ya'ni ana shu yo'l, to'g'ri yo'ldan, mustaqim yo'ldan g'uluvga ketib qolmang, tug'yonga ketib qolmang dedi. Bu oyati karimaga janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'z hayotlarida siz va biz ummatlarga juda ham go'zal tarzda namuna bo'lib, ibrat bo'lib o'ta berdilar hayotlarini va shundan ma'lum bo'ladiki, to endi davri qiyomatgacha ummati Muhammadiyya payg'ambarimiz alayhissalomning hayotlarini o'rganib, u zot demak ibodatda qanday bo'lganlar,
axloqda qanday bo'lganlar, oilada qanaqa bo'lganlar, farzandlariga qanday munosabatda bo'lganlar, hammasini muborak hadis shariflari orqali biz ummatlarga, demak, bir namuna, bir dastur qilib ketganlar. Endi bu mo'tadillik, demak, bir so'z bilan aytganda to'g'ri yo'lda mustaqim turish. O'ta g'uluvga ham ketib qolmaslik va shu bilan birgalikda mo'tadil bo'lish kerak ekan deb turib, beparvolik, loqaydlikka ham o'tib ketishmaslik kerak. Agar mana shu mustaqim to'g'ri yo'lda, mo'tadil yo'lda yurilmasa nima bo'ladi buni oqibati? Buni oqibati inson adashadi. Hattoki mana dinimizda qilingan ajrlar, yaxshi amallar, ibodatlar qachon to'g'ri bo'ladi? Qachon unga ajr yoziladi? Qachon u bizni foydamizga hujjat bo'ladi? Qachonki payg'ambarimiz alayhissalom qanday ko'rsatib bergan bo'lsalar, shu bo'yicha amal qilsak. Yo, o'zimizcha masalan, o'zimizni aqlimizga tayangan holda, yo, bu to'g'ri ish-ku, buni nimasi yomon deb turib, payg'ambarimiz alayhissalomni ko'rsatgan yo'llaridan og'ishadigan bo'lsak, bu ham g'uluv hisoblanadi. Mo'tadillikdan og'ish hisoblanadi. Misol tariqasida ko'radigan bo'lsak, oddiy mana hammamiz yaxshi tushunadigan, biladigan bir misol keltiramiz. Tahorat misoli. Tahoratda masalan a'zolarni bir marotabadan yuvishlik farz. 3 marotaba yuvsak, demak, ham farz ham sunnat bajariladi. Endi bir kishi o'zicha, endi men yana ham shu masalan boshqa bir hadislar bor. Payg'ambarimiz alayhissalom qiyomat kunida meni ummatlarim g'urron muhajjalin holatda keladi. G'urron muhajjalin nima desalar, o'zlari sharhlab turib, o'sha tahorat a'zolaridan nur taralib turadi deganlar. Ana shu hadislarni o'ylab turib, masalan, men 3 marta emas, 4 marta yuvaman yoki 5 marta yuvaman desa, zohiran qaraganda to'g'ri ish qilayotganga o'xshaydi. Lekin aslida bu va aytganimizdek mo'tadillikdan og'ish, g'uluvga ketish hisoblanadi. Nimaga? Chunki yuqorida aytdik, o'sha bir marta a'zolarni yuvishlik bilan farz ado bo'ladi, 3 marotaba yuvishlik bilan ham farz ham sunnat bajarilgan bo'ladi. Bu bilan Alloh taolo boshqa bir oyati karimada sa'iz billah atiyulloha va atiyur rasul. Allohga itoat qilinglar, rasuliga itoat qilinglar oyati karimasiga amal qilgan bo'lamiz. Din borasida, din mavzusida gap ketganda, avvalo payg'ambarimiz alayhissalom qanday qilganlar shu ishni? Faqatgina namozda emas, barcha amallarda, tahorat bo'ladimi, namoz bo'ladimi yoki haj, umra amallar bo'ladimi? Payg'ambarimiz alayhissalom qanday qilganlar yoki qanday qilishni buyurganlar? Ana o'sha bo'yicha amal qilsakgina shunda biz mo'tadil yo'lda bo'lamiz. Shundagina bizni, demak, qilayotgan amallarimizga ajr savob yozilar ekan. Endi yana bir narsa, mo'tadillik deganda e'tiqoddagi mo'tadillik ham bor va ibodatdagi mo'tadillik ham bor. Ibodatdagi mo'tadillikka bir muncha misollar keltirdik. E'tiqoddagi mo'tadillik qanaqa bo'lishi kerak? E'tiqoddagi mo'tadillik mana shu ahli sunna val jamoani e'tiqodi qanday bo'lsa, masalan, bir misol, Alloh haq subhanahu va taologa masalan makon isbot qilinmaydi. Yoki bo'lmasa, bir inson men mu'minman deb turibdi, musulmonman deb turibdi, lekin o'zi bilmagan holatda qaysidir bir masalan iymonga zid ishni qilib qo'yibdi, lekin o'zi bilmayapti uni. Shuni masalan zohiran qarab turib uni masalan takfirga chiqarib yuborishlik. Bir insonni, bir mu'min musulmonni kofirga chiqarishlik, uni, demak, iymondan chiqdi deyishlik juda ham og'ir masala. Afsuski, hozirgi paytda ko'p kuzatilayotgan narsa mana shu narsaki, bir insonni arzimas bir xato bilan yoki o'zi bilmagan holatda qilgan xatosi bilan takfir, kufrga chiqarishlik holatlari ko'p kuzatiladi. Demak, bu ham e'tiqoddagi g'ulu hisoblanadi, e'tiqoddagi mo'tadillikdan og'ish hisoblanadi. Va bu barcha biz hozir mana e'tiqoddagi g'uluvni, mo'tadillikni, ibodatdagi mo'tadillikni aytib o'tdik.
Aslı özü yukarıda sözümüzün başında aytib o'tdik ki bu mu'tadillik fakat yine ibadet ya ki etiqod masalalarida emas, belki mesela o'sha mübarek dinimizni insonlarga yetkizishlik masalasida ham, yani davat masalasida ham, ya ki bu mesela farzandlar tarbiyasi masalasida ham, ya ki bu mesela oilamizdagi tutum borasida, yani ahli ayolimizga qanday muomalada bo'lishimiz kerak, qo'ni-qo'shni bilan qanday muomalada bo'lishligimiz kerak, hamma-hammasini demek o'z ichiga oladi. Barcha-barchasida demek musulmon inson o'sha mu'tadil yo'lni tutishga harakat qilishligi kerak ekan. Mu'tadillik deganda bir so'z bilan o'sha o'ta beparvolik, masalan dinimiz ko'rsatmalariga, ahkomlariga loqaytlikka ham berilish kerak emas va shu bilan birgalikda haddan tashqari g'uluvga ham kirib ketishlik kerak emas. Rahmat domla. Demak, mu'tadillikni bir shunaqa deyish mumkin ekanki, demak mutaassiblik dindan chuqur ketishlikni ziddi ekanda. Shunday. Mana hozir yaxshi aytdingiz, har bir ibodatda ham, hatto aqidada ham mu'tadil bo'lish kerak. Agar shu mu'tadillikdan og'adigan bo'lsa, ibodatda chuqur ketishligi bilan o'zini o'zi qiynaydi. Alloh taolo farz qilmagan narsani zimmasiga olib, o'zini mashaqqatga qo'yadi. Agar aqidada chuqur ketadigan bo'lsa, borib-borib zalolatga ketadi. Hattoki musulmonlarni ham musulmon deb ko'rmay qoladi. Ha, musulmonni o'ziga dushman deb qoladi. Hattoki dindan chiqarishga, kofir deyishga ham borib qolishligini sababi shu mu'tadillikdan og'ish. Shunday. Chuqur ketishlik. Vaholanki aslida musulmon odam musulmonni yaxshigina bir ta'rifini payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlar, o'sha kim haqiqiy musulmon, ha, birovga na qo'li bilan na tili bilan ozor bermagan kishi degan mazmunda hadislar bor. Baxtiyor domla, keling mana shu hadisni kengroq bir sharhlab bering, chunki hozirgi kunimizda musulmon yoki umuman islom to'g'risida gapirganda dunyo ommaviy afkorida bir qandaydir bir qonxo'r, ha, kalla kesar, shunaqa bir nuqul qopqora kiyim kiyadi, erkagi bo'lsa, ayoli bo'lsa, bular hammasi qo'lda qurol degan mana shunaqa bir noto'g'ri islamofoblar, demak o'sha dinni shunaqa yomon ko'rsatdi-da, musulmonni ko'rganda qo'rqadigan, ha, musulmon islom nomini ko'rganda qandaydir hayqadigan, hattoki keyingi paytda terrorni ham islomga bog'lash hali hanuz tugagani yo'q-da, bor-da bu narsalar. Lekin aslida-chi, musulmon odam qanday? Mana Rasululloh hozirgi hadislarda yaxshigina, soddagina, oddiygina til bilan ta'riflab beryaptilar. Mana shuni kengroq bir yoritib bersang maqsadga muvofiq bo'lardi. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu hadis muboraklarda aytadilarki, "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi. Wal-muhajiru man hajara ma nahallohu anhu." Muttafaqun aleyh hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kamil müminni, musulmanını sıfatla beri yaptılar. Hakikatte kamil musulman kana kabul işlik gerek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eytediler ki, hakiki musulmanı kamil insan tili bilen hem, kolu bilen hem başka musulmanlarga azar vermeydigen insan. Demek bir azar insan. Ulug'lar aytadilar ki, derecelerini içinde beozorlik en yukarı derecelerden biri. Beozorlik derecelerini içinde en yukarısı. Yukarıda bana domla şarkıladılar, uşa çüntürdüler mu'tadillikni. Bana şu mu'tadillikni aynen namoyon qiladigan hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özleri bana şu hadiste tariflegenlerde idiler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir insonga ne tili bilen ne kullar bilen azar vermediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den biz namuna alıştığımız gerek. Allah Ta'ala Kur'an'da bunga buyurgan. Allah Subhanahu ve Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de bir kança ayetlerde Rasulullah'ta güzel namuneler var. Namuneler varligini Allah bayan kılıp Rasulullah'tan namunelenişligimizni Allah buyurar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam en üçünde bir azar buldular. Biz hem
tilga e'tibor beraylik. Til shunaqangi narsaki, agar bu tilni biz to'g'ri ishlatsak, dunyo va oxiratni saodatiga til orqali erishamiz. Agar bu narsani noto'g'ri ishlatadigan bo'lsak, dunyo ham, oxirat ham qo'ldan chiqib ketadi. Til shunaqangi narsa hisoblanadi. O'sha uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir hadislarda aytgan ekanlar. Sizlardan qaysi biringiz ikki labi o'rtasidagi va ikki soni o'rtasidagi a'zosini saqlashlikni kafilligini menga bersa, jannatni kafilligini shunga beraman dedilar. Demak, tilni saqlashlik inson juda e'tibor berishligi zarur bo'lgan narsalardan hisoblanadi. O'sha uchun ulug'larimiz bu haqda hattoyinki katta-katta boblar, katta-katta kitoblarni yozib, hifzul lison, tilni asrashlik, tilni ehtiyot qilishlik ma'nosida birovga til bilan ozor bermaslik xususida hattoyinki kitoblar yozdilar. Endi yuqorida aytganingiz, mana shu domla aytdilarki, mana ekstremizmni, hatto terrorizmni islom iborasini yoniga qo'shib qo'yildi. Islom terrorizmi, islom ekstremizmi degan iboralar. Bu hech qachon bir-biriga yopishmaydigan narsa. Hech qachon bir-biriga bu uyg'un kelmaydigan narsa. Lekin islamofoblar hali yuqorida aytganingiz, islom dinini yomon ko'rsatmoqchi bo'lganlar ana shu iboralarni ne-ne g'arazlar orqasida buni ne-ne g'arazlar yotibdi. Musulmonlarni yomon ko'rsatishlik maqsadda qilyapti, yo'q. Biz haqiqiy islomni, haqiqiy dinni amalda ko'rsatib berishligimiz kerak. Ajdodlarimiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ergashgan sahobalar, tobiinlar, tabaa tobiinlar va shu vaqtgacha kelgan ulug'larimiz hammalari hayotlarida namuna bo'lib ko'rsatib berdilar. Biz ham mana shu holatda islomga qanday amal qilayotgan ekanligimizni, go'zal muomalamiz bilan, tilimizdagi shirin suxonligimiz bilan, o'z o'rnida ziyraklik va e'tiborli gapirishligimiz bilan bu narsalarni biz isbotlashligimiz kerak. Demak, ana shu xulq bilan biz Rasulullohning muborak xulqlari bilan xulqlanishligimiz kerak. Ikkinchisi, qo'l bilan ozor bermaslik. Musulmon odam biror bir insonga qo'li bilan ozor bermaydi. Musulmon beozor bo'ladi. Sahobalarning hayotlariga nazar solsangiz, ibratlar, namunalar to'lib toshib turibdi. Hatto bitta so'zga Rasululloh alayhi salatu vasallam tarbiyalashlik uchun qanday qo'yidilar. Abu Zarr g'iforini eslang. Hazrati Bilal roziyallohu anhu bilan bir masalalarda o'rtasida gap qochib qoldi. Gap talashib qoldi-yu, jahli chiqib, hali yangi islomga kirgan Abu Zarr g'ifori roziyallohu ta'ala anhu ey qora xotinning bolasi deyordilar. Og'izdan shu ibora chiqib ketdi. Hazrati Bilal roziyallohu anhu buni Rasulullohga shikoyat qildilar. Rasululloh alayhi salatu vasallam Hazrati Abu Zarni chaqirib, "Ey Abu Zar, hali sizda johiliyatdan alomatlar bor ekan-ku." Ya'ni musulmon odam bunaqa bo'lmaydi. Tili bilan birovni sen onasidan aybladingmi dedi. Rasululloh alayhi salatu vasallam bu naqadar yomon narsa ekanligini. Birovni haqoratlashlik, birovni ayblashlik, birovni so'kishlik qanday ham yomon ekanligini Rasululloh alayhi salatu vasallam shunday tushuntirdilarki, qiyomatgacha bizga bu dars bo'lib qoldi. Ya'ni musulmon odam unaqangi bo'lmaydi. U johiliyat alomati. Musulmon odam haqiqiy bir namunavor inson bo'lishi kerak. Tili bilan ham, qo'li bilan ham hech qachon ozor bermaslik kerak. Hadisni davomida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muhojirni sifatlayaptilar. Muhojir kim? Hijrat qiluvchi kim? Alloh qaytargan narsalardan qaytgan inson dedi. Alloh shariatda gunoh deb bayon qilgan amallardan inson o'zini tiyishligi, gunohdan qaytishligi, inson o'zini isloh qilishligi mana shu hijrat bo'lar ekan. Mana shu muhojirlik. Alloh subhanahu va taolo nimaga buyurgan bo'lsa o'shanga harakat qiladi. Shuni bajarishlikka, mukammalroq qilishlikka harakat qiladi-yu, Alloh taolo nimadan qaytargan bo'lsa, o'shandan qaytadi. Lekin ming afsuski, bugun o'sha islomni nomidan, islom dinini nomidan mana shunday bir dahshatli bir so'zlar, dahshatli bir holatlarni namoyon qilishlikka ba'zi bir g'arazli insonlar harakat qilishyaptiki, musulmonlar yomon ko'rsatish uchun yo'q. Biz buning uchun asl dinimizni o'rganishligimiz kerak.
asli sof din o'zi qanday va ana shunga amal qilib hayotga buni tatbiq qilib ko'rsatib berishligimiz kerak. Yuqorida aytilgan shu ekstremizm yoki terrorizm til bilan aytaylik birovni aqidasidan toydirib olib ozor berishlik. Sof aqidani tushuntirmasdan balki o'sha buzuq, buzg'unchi g'oyalarni, buzg'unchi aqidalarni tushuntirib bir insonni hayotini xarob qilishlik. Dunyo va oxiratiga ta'sir qiladi bu narsa. Bir insonni aqidasidan toydirib olishlik dunyo va oxiratini kuydirish degani. İbn Sirin rahimahulloh bejizga aytmagan ekanlar. Bu sizlar o'rganayotgan ilm, din ilmi bu dindir. Ana shuni kimdan olayotganingizga qarang. Ustoz haqiqiy bo'lsin. Ustoz xolis bo'lsin. Rasulullohga haqiqiy merosxo'r bo'lsinlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nimani qoldirdilar bizga? Rasululloh alayhi salatu vasallam va barcha payg'ambarlar ham ilmni qoldirdilar. Payg'ambarlar meros qoldirgan narsalari dinoru din hammas balki ilm qoldirdilar. Biz ana shu ilmda demak nasiba oladigan bo'lsak Rasulullohni meroslardan nasiba olgan bo'lamiz. O'sha uchun bizdan talab qilingan narsa o'zimizga e'tibor beraylik, vaqtlarimizni g'animat bilaylik, ilm bilan shug'ullanaylik. E'tiqodi sog'lom, haqiqiy, mukammal ustozlarning etagini ushlaylik. Maslahatlarimiz, diniy savollarimiz ana shu ishonchli ustozlarimizdan bo'lsin. Dinimizda chalg'ib qolmasligimiz uchun, adashib qolmasligimiz uchun. Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga biz ergashib, tilimizni ham, qo'limizni ham isloq qiladigan bo'lsak, beozorlik darajasiga chiqsak, inshaalloh ana shunda natija yaxshi bo'ladi. Ana shunda mu'minlik komillikni hosil qilamiz. Rahmat domla. Haqiqatan ham to'g'ri aytdingiz, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqiqiy o'sha İslam'ını, mutedilliğini namayan kıyan hakiki bir şahs sıfatı bizi gözü aldığımızda namayan. Doğru mu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakiki bir azar. Hakiki için mümin Müslümanını vakili, belki en hammamız için örnek. Peygamber aleyhissalatu vesselam'a biz ergeşemiz. Hah ibadetlerde bulsun, hah hulku atvarlarda bulsun. Elbette Allah Teala bizge Rasulullah'dan ibrat ayırlar deganlar. Yuqorida aytdik-ku, o'sha terror deyapmiz, ekstremizm deyapmiz, qonxo'r deyapmiz. To'g'ri, bu narsalarni o'sha dinga shunday bir yomon ot, yomon nom, yomon qarash bo'lishligiga o'zimiz sababchimizda. Aytganingizdek, o'sha ilmsiz, johil musulmonlar borki, demak, mana shunaqa g'uluv ketib, chuqur ketishi oqibatida demak, dinga mana shunaqa bir baho berilishligi sabab bo'lib qolyapti-da. Aslida dinimiz yaxshilik targ'ib qiladi. To'g'rimi? Amru ma'ruf nahi munkar degan farz bor. Har bir mu'min musulmonning zimmasida 40 farzning bittasi. Ya'ni musulmon odam birovga yaxshilik istaydi, yomonlik istamaydi. Amru ma'rufning ma'nosi yaxshilikka qil. Mana u yaxshi ishni qilgin. Agar bilmasa unga o'rgatadi. Ha? Farqiga bormayotgan bo'lsa, mana unisi yaxshi deydi. Yaxshilikka, yaxshi ishlarga, savobli ishlarga targ'ib qiladi. Yomonlik ishlardan qaytaradi. Nahiy munkar degani yomon ishni qilma. Odamni so'kma, odamni o'ldirma, gunoh qilma, ma'siyat qilma, Alloh taologa osiy bo'lma. Ya'ni bu ham yaxshilikda. Birovga yomonlik qilmaslikdan qaytarishlik ham unga yaxshilikni tilashlik. Xuddi mana aytganingizdek, musulmon odam birovga na tili bilan, na qo'li bilan ozor bermaydi va ozor berayotganini ham bermagin deydi. Rasululloh aytlar u, unsur ahoka zoliman aw mazluman. Birodaringa u zolim bo'lsa ham, mazlum bo'lsa ham yordam ber. U odam zolim, zulm qilayotgan bo'lsa ham, mazlum bo'lsa ham unga yordam ber. Sahobalar so'rashdi, Rasululloh mazlumga ku yordam berishi bilamiz, yordam mazlumga yordam kerak. Unga yordamchi bo'lishimiz kerak, zulmdan qutqarishimiz kerak. Zolimga nega yordam beramiz? Axir o'zi zolim bo'lsa, zulm qilayotgan bo'lsa, sen o'shani zulm qilmaslikka yordam bergin. Zulmdan qaytargin, yordam bergin. U zulmkor bo'lib, zulm qilib, u gunohkor bo'lib, ertaga jahannamiy bo'lib ketishligi seni xursand qiladimi? Yo'q, u ahoka degani shu, seni birodaring-ku, seni dindoshing-ku, iymondoshing-ku. Nahotki sen onu zulüm kılıp birovga günahını bo'yniga alıp ertaga Xudoning huzurida bir mana shunaqa bir jazoga muttalo bo'lishni nahotki istasang. Sen vaqtida onu qo'lidan tut. Sen zulüm qilma. Bu gunoh ishing.
desek o'sha nahiy munkar bo'ladi. Go'yo o'shanga yordam bergan bo'lasan. Mana shulardan kelib chiqib Abdug'ofur domla dinimizda da'vat usuli ham mu'tadillikka qurilganda, to'g'rimi? Dinga buyurganda yaxshilik bilan, insonga holatiga qarab muvofiqlik bilan iloji boricha dinni yaxshi ko'rsatish, chiroyli ko'rsatish, uni qiziqtirish bilan Rasululloh aytganlar-ku yassiru va la tu'assiru, bashiru va la tunaffiru, dinga qiziqtiringlar, nafratlantirmanglar, balki uni yengil qilib ko'rsatinglar, og'ir qilib ko'rsatmanglar, xuddi mana shu mu'tadildi. Albatta. Yengil qilib ko'rsatinglar, oson qilib ko'rsatinglar, chuqur qilib, qiyin qilib ko'rsatmanglar. Mana bu ikki og'iz gaplarida o'sha dinga da'vat qilish usulini Rasululloh bilan bayon qilib berdilar. Mana shu haqida ham bir to'xtalaylik. Haqiqatan ustoz bu mu'tadillik haqida mana yuqorida esladik. Mana hozir domla ham juda ham yaxshi eslab o'tdilar. Umuman olganda o'sha mu'tadil inson, ya'ni musulmon odam shu mu'tadil yo'lda bo'ladigan bo'lsa, haqiqatan bir beozor insonga aylanadi-da. Undan faqat odamlar manfaat ko'radi, foyda ko'radi, zarar ko'rmaydigan bo'ladi. Shu payg'ambarimiz alayhisalomni ta'limotlari. Endi aytganingizdek, o'sha hozirgi kunda mana ijtimoiy tarmoq degan narsa rivojlandi, internet degan narsa rivojlandi. Bunda ko'p ba'zi insonlarni ko'ryapmiz, shu bir gapni din borasida balki o'zi bilmayotgandir, balki beparvolik qilayotgandir. Har ikkisi ham boyagi mu'tadil yo'ldan tashqarida bo'ladi. Bilmasligi ham yoki beparvolik qilib aytayotgan bo'lsa ham mu'tadillikdan oqqan hisoblanadi. Bir gapni gapirib qo'yayapti, shu bilan odamlarning orasida ba'zan o'sha tushunmovchiliklarga, turli xil bir e'tirozotlarga sababchi bo'lib qolyapti. Asli o'zi da'vat yo'li islomda qanday bo'lishi kerak desa, ulamolar aytadilarki, islomga da'vat qilayotgan, yaxshilikka amr ma'ruf nahiy anil munkar qilayotgan inson eng avvalo shu qilayotgan nasihatini, mavizasini xolis Allohning rizoligi uchun qilish kerak dedilar. Ya'ni biror bir narsani, ya'ni moddiy deymizmi yoki boshqa deymizmi yoki odamlarni haliga tarafidan bo'ladigan uni hurmat, ehtiromi deymizmi, ular uchun emas. Xolis Allohning rizoligi uchun Allohning dinini insonlarga qanday bo'lsa shundayligicha yetkazishlik. Bu narsa birinchi o'rinda turadigan narsa dedilar. Endi albatta yuqorida aytganimizdek har bir narsada payg'ambarimiz alayhissalom bizlarga namuna, bizlarga ibrat. Tabiiyki bu da'vat uslubida ham xuddi shunday. Biz da'vatni qanday qilishlik kerak, nimalarga e'tibor berishlik kerak, buni ham janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan olamiz. Ikkinchisi shu ekanki, da'vatchi aytayotgan din deb gapirayotgan ma'lumot o'ta ishonchli bo'lsin. Qur'oni Karim oyatlaridan, hadis shariflardan bo'lsin va mu'tabar manbalarga suyangan bo'lsin. U chala-chulpa yoki tagini surishtirmasdan yoki kimdandir eshitib, masalan, u eshitgan odam qanchalik ishonchli gapirib yorishlik sal mubolag'aliroq bo'lsa ham aytish mumkinki, bu o'zi bilmagan holatda xiyonat bo'lib qoladi. Chunki da'vatchi inson Alloh haq subhanahu va taolo bilan bandalarni o'rtasida turadigan Allohning noibi hisoblanadi. Alloh taolo nima degan bo'lsa, shunigina yetkazishlik kerak. Unga o'zidan biror narsa qo'shishlik yoki nimanidir yashirib qolish, ushlab qolishlik bularni birortasi to'g'ri emas. Chunki Alloh haq subhanahu va taolo mana Nahl surasida marhamat qiladi. Astag'iz billah. Ud'u ila sabili robbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Ya'ni ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, Robbingizni yo'liga hikmat bilan, mau'izai hasana bilan chaqiring. Mana bu yerda ulamolar aytadiki, hikmatdan murod ilm deydi. Ilm. Har bir narsani qaysi mavzuda gapiryapmizmi?
Albatta şu mavzuda aytiladigan ma'lumotlarni tahqiq qilib, boya aytganimizdek tahqiq qilganimizda ham o'sha butun ummat e'tirof qilgan mo'tabar kitoblarga tayangan holatda aytishligimiz kerak. Va shu bilan birgalikda mavizai hasana husni xulq bilan, chiroyli axloq bilan o'sha aytilayotgan gaplarga da'vatchini o'zida bir amal bo'lgan holatda agar buni aytadigan bo'lsak, inshaalloh bu singadi deb qaraganda odamlar shuni qabul qiladi. Chunki qaysi bir narsaga insonni o'zida amal bo'ladigan bo'lsa, shu insonni yuragidan chiqadi, qalbidan chiqadi. Qalbdan chiqqan narsa qalbga yetib boradi. O'zimiz gapiraversak-ku, lekin amalda boshqacharoq bo'lsak yoki bu aytgandek, mavizai hasana go'zal xulq bilan emas, qo'pollik bilan, dag'allik bilan qilinadigan bo'lsa, kutilgan natijani bermay qoladi. Ashraf Ali Tahonaviy degan buyuk zot o'tganlar 20-asrlarda Hanafi mazhabidagi juda katta ulamolardan. Shu zot suhbatlarida qattiq gapirar ekanlar. Qattiq gapirar ekanlar. Odamlardan birlari bir kuni e'tiroz qilib qopti. Hazrat, siz mana büyük imomsiz, katta olimsiz. Lekin sizda bir kamchilik bor. Xo'p, nima kamchilik desalar? Payg'ambarimiz alayhissalom o'ta muloyim bo'lganlar. Juda ham tavozuli bo'lganlar. Sizda shuni ko'rmaymiz. Siz da'vatlaringizda juda shijoat bilan qattiq gapirasiz. Shunda aytgan ekanlar, bir oyatni keltirib aytgan ekanlarki, Alloh taolo Ali Imron surasida "Fabima rahmatin minallohi lintalahum" Allohni rahmati bilan ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam siz muloyim bo'ldingiz. Walau kunta faddan ghalizal qalb, agar siz qalbi qattiq, qo'pol, dag'al bo'lganingizda, lam faddu min hawlik, odamlar atrofingizdan tarqab ketardi degan oyat karima bor. Haligi odam Ashraf Ali Tahonaviyga mana Alloh taolo oyati karimada fabima rahmatin minallohi lintalahum degan, Allohning rahmati bilan siz muloyim bo'ldingiz degan. Sizda shu muloyim yo'q yo'g'a deb e'tiroz qilganlarida hali zot aytgan ekanlarki, bilasanmi, meni suhbatimga har kuni 5000 ta odam yig'iladi. Agar sen aytganidek men qo'pol bo'lganimda, dag'al bo'lganimda, meni atrofimga 5000 ta odam yig'ilmas edi. Sen oyatni aytding, lekin davomini aytmading. Davomida walau kunta faddan ghalizal qalb, qalbi qattiq, dag'al bo'lganingda, lam faddu min hawlik deyapti Alloh taol, atrofingda odam qolmas edi deyapti. Lekin men oyatni davomidek sen o'ylagandek dag'almas ekanman, qo'polmas ekanmanki odamlar meni atrofimdan tarqib ketmayapti. To'g'ri, men shijoat bilan gapiraman, qattiq gapiraman, lekin to'g'ri gapni Alloh taolo nima degan bo'lsa, payg'ambarimiz alayhissalom nima degan bo'lsalar, shuni yetkazaman degan ekanlarda. Ya'ni bu yerda aytilmoqchi bo'lgan narsa, bir biz haligi muloyimlik qilish kerak, husni xulq deganda to'g'ri gapni ham aytmay qo'yish kerak degani emas, balki to'g'ri gapni, haq gapni aytishlik kerak, lekin qo'pollik bilan emas. Haligi tinglab turgan tinglovchilarni bir shaxsiyatiga tegadigan qilib emas. Shabir Ahmad Usmoniy degan zot aytadilar, da'vatchida 3 ta narsa albatta bo'lishi kerak deydilar. Birinchisi xolis bo'lsin deydi. Xolis Xudoning rizoligi uchun qilsin. Ikkinchisi u aytayotgan ma'lumotlar sahih bo'lsin deydi. Va uchinchisi uslubni to'g'ri olsin. Uslubni to'g'ri olsin deganda, ma'lum bir majlisda shu mavizani bahonasida o'ziga yoqmagan yoki o'ziga qandaydir bir xusumati bor insonlarni savalamasin deydilar. Balki hammaga bir xil bo'lsin. To'g'ri ketsin. Uni eshitgan odam hamma o'ziga kerakli ma'lumotni olaversin.
o'zidagi kamchilikni to'g'rilab olaversin. U eshitgan paytda ha palonchini savalayapti-da degan narsa kelib qolmasligi kerak ekan. Bu narsaga juda ham e'tiborli bo'lishligimiz kerak ekan. Undan tashqari yana da'vatchi ham suratan ham siratan odamlarga namuna, odamlarga demak ibrat bo'lishligi kerak. Suratan deganda o'sha kiyinishimiz, odamlar bilan muomala qilishligimiz, ular bilan demak oldi-berdi bo'ladimi, nima bo'lsa ham o'sha shariat ko'rsatgan ahkomlardan tashqariga chiqmagan holatda. Ya'ni bu misol uchun aytaylik, da'vat qilayotganda boshqacha, lekin undan boshqa holatda odamlar bilan muomala qilayotganda yoki ular bilan bir dasturxonda o'tirganda boshqacha bo'lib qolishlik bu da'vatchiga mutlaqo to'g'ri kelmas ekan. Shu bilan birgalikda sirat ham, ya'ni da'vatchida o'ta kuchli taqvo bo'lishligi kerak ekan. Ya'ni uni da'vati odamlarga yetib borishligi, odamlar uni da'vatidan demak o'zlarini kamchiliklarini isloh qilishlik uchun juda ham kuchli taqvo kerak bo'lar ekan. Alloh taolo Qur'oni Karimda taqvo haqida juda ham ko'p oyatlar keltirgan. Vattaqulloh va yuallimukumulloh. Taqvo qilinglar, Alloh sizlarga ilm o'rgatadi. Qarang, taqvo qilsa ham ilm olamiz ekan. Taqvo qilsak boshqa bir oyat kalimada juda ham haligi mushkul holatlardan ham chiqib ketishlik uchun Alloh taolo bir mahraj qilib qo'yishligini aytgan. Va bu masala demak da'vatchiga ham tegishli ekanki, da'vatchi o'zi taqvodor bo'lsin, o'zi amalli bo'lsin. Ana shunda uni qilgan suhbatlari ta'sirli bo'ladi. Yana oxirgisi, to'rtinchisi shuki, da'vat qilayotgan odam albatta rifq bilan, muloyimlik bilan da'vat qilsin. U mushfiqlik bilan, ya'ni kamtarlik bilan, o'zini bir yuqori olmagan holatda da'vat qilsinki, insonlar uni faqatgina aytayotgan gaplaridan emas, balki uni o'zini tutishidan, o'zini odamlarga qilayotgan muomalasidan o'zlariga demak ibrat olsin. Chunki mana payg'ambarimiz alayhisalomni hayotlariga qaraydigan bo'lsak, hatto ba'zi sahobalar aytadilarki, men dedi payg'ambarimiz alayhisalomni birinchi ko'rganimda haybat bosib qolgan dedi. Lekin ikki og'iz gaplashganimdan keyin u zotga shu darajada bog'landimki va u zot menga shu darajada muomala qildiki, hattoki shu sahobalarning ichida eng yaxshi ko'rgani men bo'lsam kerak deb o'ylab qolar ekan. Qarang, payg'ambarimiz alayhissalom har bir inson bilan, u Hazrati Umar bo'ladimi, Hazrati Abu Bakr bo'ladimi, ya'ni katta sahobalar bo'ladimi, kichik sahobalar bo'ladimi, shunaqa muomala qilgan, har birini o'zini manziliga tushib muomala qilganki, hammalari ham xayolida shu payg'ambarimiz alayhissalom boshqalardan ko'ra meni ko'proq yaxshi ko'rsa kerak degan xayolga borib qo'yganlar. Demak, mana shundan ma'lum bo'ladiki, u zotni yo'lini tutgan, u zotni demak yo'lini davomchilari bo'lgan insonlarda ham mana shu sifatlar albatta topilishligi kerak ekan. Yana bir narsani aytishligimiz kerak. Mana shu ulamolar demak da'vatchida topilishi kerak bo'lgan xususiyatlarni, nimalarni, sifatlarni belgilab berganda aytadilarki, agar deydi, da'vatchi mana shu sifatlarga ega bo'lsa, xolis bo'lsa, u Alloh taolo uni dunyoda maqomini yuqori qilib qo'yadi deydi. Odamlarni qalbida shu odamga nisbatan muhabbat paydo qilib qo'yadi deydi. Va shu bilan birgalikda o'ziga xos bir haybat berib qo'yadi deydi. Va shu bilan birgalikda u bu yo'lda deydi juda kuchli bir imtihonlarga, kerak bo'lsa azorlarga yo'liqadi deydi. Chunki payg'ambarimiz alayhisalomning hayotlariga qarasak, u zot axloqda tengsiz. Shunday bo'lsalar ham, lekin o'sha da'vat yo'lida qancha aziyatlar ko'rdilar. Mutavalli Shahroviy degan buyuk zot aytadilarki, nima uchun shu yerda bir savol tug'iladi? Nega masalan salaf solih ulamolar o'tgan, masalan dinimizga xizmat qilib o'tgan, xoh kitob yozishlik bilan xizmat qilgan, xoh maviza qilib, xoh boshqa yo'l bilan xizmat qilib o'tgan bo'lsalar, nega ularni nomlari to qiyomatgacha saqlanib qoldi? Desa Mutavalli Shahroviy rahimahulloh aytadilarki, inson deydi
o'zi uchun yashasa, dunyoda faqat o'zi uchun yashasa, u rohat farog'atda yashashi mumkin. U tinchlik, xotirjamlikda yashashi mumkin. U birovdan haligi dakki eshitmagan, birovdan bir azor yetmagan holatda yashashi mumkin. Lekin kichik bo'lib yashaydi, kichik bo'lib o'ladi degan ekanlar. Alloh uchun Allohning dinini insonlarga yetkazaman deb tunu kun harakat qilib, kitob yozib yoki mauiza bilan fikr hayoli insonlarda mana shu kamchilik bor, shuni aytsam shu odamlar o'nglanib qolsa, odamlar shu qilayotgan ish insonni do'zaxga olib boradigan ish, shuni men aytsam shu odamlar shu gunohdan to'xtab qolsa degan hayol bilan, insonlarni islohi bilan, jamiyatni islohi bilan yashagan insonlar buyuk insonlar bo'ladi deydi. Alloh taolo ular xohlamasa ham ularni insonlarni nazdida ham o'zining nazdida ham maqomini yuqori qilib qo'yadi deydi. Demak, yuqorida aytganimizdek, ustoz o'sha da'vat uslubi demak mo'tadil bo'lishligi kerak. Mo'tadil deganda yuqorida ham aytdik, har bir narsani o'zini joyiga qo'yishlik kerak. Agar shu boya aytganimizdek sifatlar insonni o'zida mujassam bo'ladigan bo'lsa, o'z-o'zidan u taqvodor bo'lib qoladi. O'z-o'zidan u adolatli bo'lib qoladi. Alloh taolo barchalarimizni mana shunday sifatlarga ega bo'lishligimizni nasib qilsin. Rahmat nomlar. Endi da'vat deganimizda biz faqat bu yoki ilmlik odam yo bir da'vatchi yo imom emas, o'zi asli musulmon odamning fe'li shunday. Yurish turishi, odobi, axloqi yaxshilikka chaqiruvchi namuna bo'ladi-da. Alloh taolo Qur'onda kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas deydi-ku, va sizlarni butun insoniyatga bir o'rnak namuna qilib chiqarganmiz deydi. Tarixda bo'lgan bir yurtlarga musulmonlar savdo, tijorat yo'li bilan borib qolganu, o'sha yerdagi aholi bilan savdodagi bir adolatlik, yaxshi bir shirin muomala tufaylik o'sha yerlik odamlar, sizlar kimsizlar? Juda ajoyib odam ekansizlar. Birovni haqini emas ekansizlar, birovni aldamas ekansizlar. Faqat yaxshi gapirar ekansizlar, sizlardan faqat yaxshilik ko'ryapmiz deganda, biz oddiy musulmonmiz deganda, ana musulmonni o'zi bunaqa bo'lish kerak ekan deb o'sha dinga kirib ketganlar bo'lgan. Ya'ni ularni o'zini kundalik hayoti, yurish-turishi, odob-axloqi boshqalarga da'vat bo'lgan. Shunday. To'g'rimi? Da'vat deganda biz boshqalarga bir yaxshilik tomonlarimiz bilan ko'rinishimiz, toki boshqalar bizdan shu yaxshilikni o'rganib, ham bizga xayrixoh bo'lishligini o'zi ham bir katta da'vatdir. Payg'ambar alayhisolatu vasallam o'zlari hayotlarida mana bir nechta misollarni aytib berdingiz. Bir kuni sahobalar bilan masjidda o'tirsalar, bir umman bir odob, axloq boshqadan yiroq bo'lgan sahrobiy kirib keldi-da, u masjidni bir chekasiga borib birdaniga baul qilib yubordi. To'g'ri. Buni ko'rgan sahobalar birdan o'rinlaridan turib, boyigini yoqasidan olib, "Ey san, nima qilyapsan?" dedi. Rasululloh aytdilar, "Qo'yinglar, tek qo'yinglar. Mayli, oxirgacha ishini qilib olsin, tegmanglar." Haliqlar qo'yib yuborishdi. Baulni qilib bo'lgandan keyin chaqirdilar-da, "Ey san," dedilar, "bu joyni otini masjid deydi. Bu yerda bunaqa ishlar durust emas. Bu yerda Allohga ibodat qilinadi, namoz o'qiladi, Qur'on tilovat, zikr tasbih etish uchun qurilgan. Bu yerda bunaqa ishlar noloyiq bo'ladi. Ikkinchi bunaqa qilmagin." deganlarida haligi arabiy rasullarni boyagi gaplaridan ta'sirlanib, boyigilarni qilgan ishini qarang-u, rasullarni qilgan ishlarini qarang. Shu yerda dedi, "Alloh dedi, manga dedi, manga o'zing rahim qilgin, men bilan birga Muhammadni ham rahim qilgin, bizdan boshqasiga rahim qilmagin," deyvordi-da o'sha yerda bir arabichasiga. Unga og'irlik keldi, chunki u odamga bunaqa muomala bilan tushuntirib bo'lmaydi-da. O'zi shunaqa bir arabiy, bir qo'rs, dag'al odam bo'lsa, u unaqa narsani qabul qilmasdi, balki unga qaytaga aksincha yuvosh gapirib, yaxshi gapirib, sekinlik bilan, yotiqlik bilan tushuntirsa, ana uni tushunadigan. Rasululloh shu yerda shuni qo'lladilar. Boyiga aytganingizdek, Allohning rahmati bilan muloyim bo'ldilarki, boyiga arabiy ham Rasulullohga darrov demak aytganlariga yurib qo'ya qoldi, bu kishiga xayrixoh bo'lib qo'ya qoldi. Demak, da'vat deganimizda shu kundalik hayotimizda mana shunaqa bir yaxshilik bilan o'rnak bo'lish, boyiga hadisda aytilgandek,
başkalar bizden azar çekmesin, belki yaşlılık kursun ki, ana bu bilen biz Müslümançılık, İslam'ını, Müslüman'ını nemeykelliğini kursatıp, ana çünkü namuna buluşumuz gerek. Şimdi elbette insan ilmi marifet bilen insan buladı da, bu Allah Teala bana Kur'an'ını Kerim'ini nazil kıldı, birinci ayetlerini oku deyip nazil kıldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beşikten ta kabri geçen ilim isteyler dediler. İnsan daim izlenişte, daim uzunu ilmini, bilmini, marifetini aşırış yolu da devam etişkerek o kaysi kasıpta, kayırda buluştan kat'i nezar. İnsan ilimden yırak bu meslek gerek. Boldum ben, okup boldum, hemen seni bilip boldum. Degen adam, cahil adam degeller Resulullah. Çünkü bu dünyanın ilmini tüketip olmayıydı. Allah Teala'nın ilmini tüketmeydi onlarsa. Şunun için biz ilim alışlıkta elbette bu dünyada yaşayabımız mı? Bu hayatımızdaki kundalik rozgarımız mı? Kasb kamalatımız var mı? Hayatı kanuniyetleri var mı? Tabiat başka var mı? Demek şu dünyanın organı için dünyanın ilmini bilişimiz gerekti. O şey mutedil diyebimiz, mutedillik diyebimiz, mutaassiplikte ya koy bu ilimini okuyandı, mamını okuyandı dedi de dini ilim okuş gerek dedi. Dünya ilmini kerekmezdi biledi de aslında ki yok, aslında biz bu dünyada yaşayabımız mı? Bu dünyada doğru yaşa yaşaşımız için, hayatımızın yani faravan buluşluğu için biz dünyanın ilmini yani okuşluğumuz talep etilirdi. Dinimiz bizgi bu talebini koygen, farz. Bizgi kerek bugün, kuzumuz için hayatımızda zarur bugün nasanın birleşliğimiz farzdı. Doğru mu? Biz için bravo kıvermeydi mesela. Uzumuz doğru ki bugün peytimizde. Uzumuz için gerek bugün neyse de. Yani şu manada demek Bahtiyar Damla dünyavi ilimlerini örgenişken dinimizin münasebeti bu arasında yap. Az yine bir üçüncü bir kriteyle. Ali yukarıda ettiğiniz Damla dinimiz ilim marifet dini. Bizde asası menbaımız Kur'an. Okuş manasını ifade edeyen Kur'an. Bir kitaptan almışım diye bugün ne ki? Ali yukarıda ettiğiniz birinci ayet oku buyruğu bilen nazil oldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem innemâ bu'istu muallimen dediler. Peygamber bulup geldim, muallim bulup geldim ben dediler. İnsaniyetli muallimi Resulullah aleyhissalatü vesselam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka hadislerde talabul ilmi farizatun ala kulli muslimin dediler. Her bir Müslüman insanga ilmini talep kılıçtık farz dediler. Umumi kere yaptı. İbaret umumi. İlmini talep kılıçtık farz. Ulamalar eytediler ki dinimiz talimatları da farz-ı ayn var. Farz-ı kifaya var. Farz-ı ayn her bir Müslüman insan kundalik hayatıda amal kılıçtığı zarur bulgen etkadi, fikhi ve hayati dini meselelerini örgenişteki her bir insanın farz-ı ayn. Kendi itikad kılıçlık gerek. Kendi ibadet kılıçlık gerek. İbadetimizde zaruri bulgen şu ilimler. Eytelik namazımızda ilmini bilmesek, namazımız oranına düşmesek mümkün. Ruzamızda ilmini bilmesek ve hakaza. Bu demek her bir insanın, o kim buluşuyduğundan kat'i nazar. Erkek o ayol, hammaga Alloh taolo tarafidan farz qilindi. Ma'lum miqdor o'rganishlik, zaruriy jihatini o'rganib qo'yishlik farzi ayn. Shu bilan birgalikda ba'zi bir ilmlar bor farzi kifoya. Farzi kifoya ilmlarki o'sha diyor ahlidan ba'zi birlari shu diyorga yetarli darajada mutaxassislarni yetishtirishlik uchun shug'ullanib ba'zi birlari kifoya darajada o'rgansa qog'illardan soqit bo'ladi. Aytaylik, misol uchun diyorimizga injenerlar kerak. Yoki bo'lmasa arxitektorlar kerak. Yoki doktorlar kerak. Mana shu diyorimizga aytaylik 10 mingta shifokor kerak. Mingtasi aytaylik ko'z quloq bo'yicha misol uchun. Mingtasi aytaylik boshqa yo'nalish bo'yicha va hokazo. 10 mingta shifokorni agar shu diyor ahli o'zlarini xalqini ichidan tayyorlab yetishtirmasa diyor ahli hammasi gunohkor bo'ladi.
şu farzını bacarmaganlık için. Şimdi yeterli derecede mutahassislar tayyorlab çıkarsa, şu 10 minta şifokorni tayyorlasa, şu bilen şu diyor ahli kifoya kılsa, ihtiyacıga yetiradigan derecede bo'lsa, diyor ahlini hammasidan şu farzlikni ado qilishlik soxit bo'ladi. Hammasidan gunoh ko'tariladi. Qarang, bizni mana bu dunyoviy ilmimizda ham hattoyinki farz bo'lib amal qilmasa gunohkor bo'lishlik xalqning zimmasida turibdi. Aytaylik, xuddi shunday, misol uchun har bir soha mutaxassisini diyorga yetarli darajada yetishtirib berishlik xalqning tepasida farz bo'ladi. Ana shu sohada oqsoqlik bo'lsa xalq gunohkor bo'ladi. Demek dünyavi ilimler dinimizde şu derecede itibar kılınan. O kaysi kasb, kaysi hunar buluşuyla kat'i nazar din man kılmagan bosa boldu. İnsaniyetke manfaat yetedigen, insaniyette kundalik hayatıge zaruratı tuğuladigen kasb-u hunarlarını hammasını halk üçün yetiştirişlik zimmeste farz bulan. Ani şu sahalarda biz ajdodlarımızga nazar salaylik. Misal üçün dini ilimlerini mükemmel egallashlik bilen birge, dünyavi ilimlerde ham ajdodlarimiz, musulman babalarımız, mamalarımız, hamma sohada dünyaga muallimlik qilganligini ko'ramiz. Aytaylik, İbn Sino'ni oling. İbn Sino babamız juda qisqa yashaganlar. 57 yoshda vafot etdilar qarang. Lekin 400 ta kitob yozibdilar. Bu 400 ta kitob hammasi dini kitob emas, to'g'ri dini kitoblari ham bor, hatto tafsir ham yozdilar. Aqidaga doir narsalar ham yozdilar, fiqqa doir narsalar ham yozdilar, lekin asosiy narsa dunyoviy ilmlarda. Tibbiyotda bu zotni yozgan kitoblari Al-Qonunu fit-tib va Abu Bakr Roziyni yozgan Al-Mansuru fit-tib kitoblari ikkalalari ham misolchi musulmon odam, musulmon olimlari. İkalalarni şu yazgan kitobları qariyb 600 yilgacha 17-chi asrgacha Yevropaning asosiy tibbiyotda qo'llanmasi bo'ldi. Ibn Sino'ni yozgan kitoblari Al-Qonun fit-tib bilan Abu Bakr Roziyni Al-Mansur fit-tib. Qarang, 7 asr Yevropa shuni asosiy manba sifatida qo'llanibdi. Bu musulmon odamlar. Falsafada qancha kitob yozdilar, misol uchun. Yoki bo'lmasa bu kishini geografiyada qilgan ishlari yoki astronomiyada qilgan ishlari hayron qolasiz, bitta inson qanday ulgurgan ekan shu narsalarga. Ana ajdodlarimiz agar inson umrini g'animat bilsa qanday cho'qqilarga erishish mumkinligini bizga haqiqiy ko'rsatib berdilar. Namoyon qildilar. Misol uchun Ahmad Farg'oniyni qarang. İlimde yetişken dereceler. Miqyosi Nil'lerin, şu Nil'de kurup bergen suyunu pasayışı, yukarışı, kütarlışlığını hazır geçen misal için faydalanırlar. Yakup olmasa Muhammed Al-Xorazmiyni onlik sanlı icat kılıçları hazır geçe bütün insaniyet şundan faydalanırlar. Bu zatlarını kaldırgan hizmetlerini kursiz hayran kalır. Hammaları, hammasi ham dini ilimmez. Doğru. Dini ilimde ma'lum bir nuqtaga yetgandan keyin farzlarni ado qilgandan keyin fazillarni hosil qilgandan keyin dunyoviy ilmda ham shunday bir yuksak natijalarga chiqdiki, butun insoniyatga namuna bo'ldilar shu zotlar. Aytaylik, Abu Rayhon Beruniyni qarang. Soha qolmaganda, geografiyada ham yozgan kitoblari, astronomiyada yozgan, hattoyinki falsafada Yunon olimlari, Aristotel, Demokrit, Suqrotlarni g'oyalarini saragini sarakka, puchagini puchakka ajratib berdilar. Beruniy bu kishi Ibn Sino bilan o'sha ham asr bo'lib, qariyb 10 yoshdan sal farqi bo'lgan ekanlarni Ibn Sino ham o'sha faylasuf bo'lganligidan yozyaptilar. Xat orqali ba'zi bir xatlari 30 ga yaqin xatlari hozirgacha saqlanar ekan. Xo'p, falsafada falon narsa haqida, falon g'oya haqida nima deysan? Ibn Sino bu kishiga javob beryaptilar. Falon narsa haqida mana bunday desalar, yo, bunda sen ham adashding, Aristotel ham adashgan edi deyaptilar. Sen ham adashding, Aristotel ham adashgan edi.
bu g'oyani sizlar noto'g'ri talqin qilyapsizlar. Aslida mana bunday bo'ladi deb, hattoyinki o'sha dunyo tan olgan, muallimi avval, ustozi avval deb butun dunyo e'tirof qilgan Yunon faylasuflarini ham g'oyalarini haqiqatda to'g'ri keladigani, to'g'ri kelmaydiganligini ajratib, to'g'ri noto'g'risini ajratib berdilar Imom Beruniy. Endi ma'rifatda bu ilmlarda hayron qolas bu kishilarni qoldirgan narsalar. Abu Bakr Roziyni aytadilar-ki, bir jo'shib g'ayrat qilib yozdim. Bir yilda 20 ming bet narsa yozdilar, qarang. Tibbiyotda. Bir yilda 20 ming bet. Bunda olsangiz, agar 400 betlik yoki 500 betlik kitobdan hisoblaydigan bo'lsangiz, 50 ta 60 ta kitob degani. Demak, ana shu zotlarni biz bunday qarab din hamma sohada, ilmning hamma sohasini o'z ichiga qamrab olgan. Hozir biz e'tibor beradigan, e'tibor berishimiz zaruriy bo'lgan narsa yoshlarimizni ilmga targ'ib qilaylik. Rasululloh alayhi salatu vasallam sahobalarga aytganlariga nazar soling. İlimge qanday Rasululloh targ'ib qildi, hatto dunyoviy ilmlarga ham. Misol uchun yonlaridagi sahobalardan birlariga İbroniy tilini o'rganing dedilar. 18 kunda o'rgandilar, qarang. Til o'rganishdik. Rasululloh alayhi salatu vasallamga o'sha İbroniy tilda kelgan xatlarga haligi sahoba o'qib berib javoblarni yozardilar. Bir qancha tillarni sahobiy ikromlarni o'rganishlikka Rasululloh alayhi salatu vasallam targ'ib qildilar. Hattoyinki Madinaga borganda bir g'azotdan bir qancha asirlar tushdi. Asirlarga qo'yilgan shartni qarang. Yo mana bunchadan xun to'lansin fidya olib ketishlik uchun yoki bo'lmasa bizlarni bolalardan 10 tasiga yozuv o'qishni o'rgatib bersin ozod dedi. Rasululloh alayhi salatu vasallam ilmni qanday qadrladi? Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bu da'vatlariga, ilmga targ'ib qilishlariga labbay deb javob bergan sahobalar haqiqatda ilm ma'rifatda shu darajaga chiqdilarki, insoniyat sahnasida yulduzga aylandilar. Hamma sohada. Hamma sohada. O'sha uchun biz bugungi kunda aytaylik, diyorimizda ancha muncha oqsoqliklar bor ilm tarafdan. Aytaylik, muhaddislar yoki tibbiyot sohalari yoki bo'lmasa boshqa soha, qaysi sohada? IT sohasi bugungi kunda dunyo o'sha bilan shug'ullanyapti. Va hokazo nimaga zarurat bo'lsa, bugungi kunda u agar shariatdan chetga chiqmaydigan bo'lsa, gunohga sabab bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha sohani o'rganishlik bizning zimmamizda haq bo'ladi. Farzandlarimizni ana shu sohani o'rganishlikka va yaxshi mutaxassis bo'lib yetishlikka biz targ'ib qiladigan bo'lsak, ana shunda rivojlanish bo'ladi, shunda yuksalish bo'ladi. Aytaylik, mutaxassis yo'q bo'lsa, chet eldan olib kelib kimgadir haq to'lab o'shanga xizmat qildirishligimiz kerakmi? Yo'q, mutaxassislar o'zimizdan chiqsin. Kerak bo'lsa, o'sha qaysi mamlakatda ana shu soha rivojlangan bo'lsa, ana shu mamlakatga borib, yaxshi, yetuk iqtidor sohiblarini jo'natib, tezda ana shu narsalarni o'zlashtirishlikka biz harakat qilishligimiz kerak. Biz boshqa mamlakatlardan orqada qolib ketmaylik. Texnologiya bo'ladimi, boshqa soha bo'ladimi, rivojlanish bo'lishligi uchun ana shu sohani yaxshi yetuk mutaxassislar bizga zaruri bor. Zarurati bor, o'sha uchun biz g'ayrat qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytdilar-ku, "Utlubul ilma walau bis-sin." Xitoyda bo'lsa ham ilmni talab qiling dedi. Albatta, u Xitoyda bir dinni chuqur tushuntiradigan bir ilm yo'q. Unda nima hikmat bor, Rasululloh o'zlari biladilar, lekin albatta zaruriy narsa bo'lsa, manfaatli ilm bo'lsa, o'sha manfaatli ilmdan benasib qolmagan, foydalangin, o'shani o'rgangin deganlar. O'sha uchun bugungi kunda biz eng muhim, eng og'riqli nuqtalarimizdan biri shuki, ilmga beparvomiz. Ilmga beparvomiz. Aytaylik, ba'zi bir narsalarda dunyoni ketdan quvishdik, yoki bo'lmasa o'sha boy bo'lishlikka harakat qilishdik va hokazo, bu narsalarga me'yoridan ortiq harakatimiz bor-u, lekin ilm hosil qilishdik. Bir sohani yaxshi, odil mutaxassislarni yetishtirishlikka kelganda o'shanda suskashliklarimiz bor. O'sha narsani isloq qilishligimiz kerak. Din shuni talab qiladi. Din hamma sohada musulmon inson yetuk, komil bo'lishligini talab qiladi.
Ana shunda rivojlanish bo'ladi. Haq subhanahu va taolo hammamizni, zurriyotlarimizni va ajdodlarimiz o'z zamonasida bu narsada namuna bo'lib qoyillatib dunyoga ustozlik qildilar. Endi o'rtada ancha to'sqinlik bo'ldi, to'g'ri. O'rtada mana shu rivojlanib ketmasin, qanchadir bosimlar o'tkazildi, lekin ana shu bosimlar ko'tarildi-ku endi. Hozir ilm ma'rifatga hukumat tarafından targ'ibotlar bo'lib turibdi. O'sha uchun biz bundan unumli foydalanishimiz kerak. Mayli boshqa mamlakatlarda o'sha soha rivojlanayotgan bo'lsa, borib o'rganaylik. O'zimizda rivojlanayotgan bo'lsa, o'rganaylik. Maqsad yaxshi mutaxassislar yetishtirishimiz kerak. Rahmat domla. Mana ilm farz ayn, farz kifoya deb yaxshi ulamolarning ta'rifini aytdingiz-u, shu yerda yana bir narsani men qo'shimcha qilmoqchiman. Mana hozir qaysidir sohalar, u tibbiyotmi yo handasami, mayli boshqa sohalarda shu jamiyatimiz uchun kerak bo'lgan sondagi mutaxassislarni yetkazishlik bu jamiyat uchun farz kifoya. Lekin shu sohaga kirgan odamlarga farz ayn. Mana o'sha ismdan chiqdi domla. Hozir aytdingiz-ku, misol uchun bizda mana ta'lim muassasalari bor, oliy ta'lim muassasalari ochilyapti. Demak, o'sha yo'nalishi bo'yicha har yili bu an'ana borki kvota ajratadi. Mana u yo'nalishi bo'yicha 100 ta, mana u bo'yicha 15 ta, mana u bo'yicha 50 ta. Demak, uni mutaxassislar sanab chiqadiki, mana shu yerga kirgan shu sonliklar keyin kelajakda 4 yil, 5 yildan keyin bizga mutaxassis bo'lib chiqadi. Bizga mana shuncha, demak, mutaxassis kerak degan ma'noda uni oldindan belgilanadi. Endi o'shanga kirish uchun demak, yoshlar imtihon topshiradi, o'zini omadini sinab ko'radi va omadi kelib o'qishga kirganlar bilsinki, uni o'sha kuni o'qishga qabul qilinishligi bilan bo'yniga shu sohani o'rganishlik farzi ayin bo'ldi unga endi. Ya bu farzi kifoya deb unga beparvo bo'lmaydi. Endi shu bitta partani egalladingmi? Agar sen shu yerda shu ilmni mukammal o'qimasang, sen gunohkor bo'lasan. Sani bo'yningga bu farz bo'ldi. O'zing olding bu narsani. O'zing sani zimmangda shu narsani qabul qilib oldingmi? Vaholanki shuncha talabgor bor edi. Shularning orasida senga nasib qildimi? Demak, sani bo'yningga endi farzi ayn bo'ldi. Jamiyat farzi kifoya qilib senga sharoit yaratib berdi. Davlat o'qitib beryapti. Kerak bo'lsa mana imtiyozli kreditlar qilib haligacha qo'li kalta qiynalgan oilalarga kredit to'lolmasa mana muddatli kreditlarni to'lab beryaptiki, jamiyat o'zini zimmasidagi majburiyatini, kerak bo'lsa hukumat o'zini zimmasidagi farzi kifoya bo'lgan majburiyatini ado etdi. Ani sani bo'yningga bu narsa endi farzi ayn bo'lib o'tdi. Agar shu narsani oxirgi yetkizmasdan, o'qimasdan, beparvo bo'lib ertaga biz kutgandek mutaxassis bo'lmasang, birinchidan o'sha holatingga yarasha jamiyatda hali ham shu noqis bo'lib turishligimizga senga bo'lgan ishonchimiz oqlamaganligi uchun bo'laveradi. U bilan bir qatorda sen shuni ado etmaganliging uchun gunohkor bo'lasan. Ya'ni bu yerda dinni biz shunday bilishimiz kerakki, ilm, diniy ilm, dunyoviy ilm dedik, lekin uni egallash borasida, zimmaga olish borasida gunohkor bo'ladi. To'g'ri. Ya bu davlat chiqargan ilm, dunyoviy ilm, bu diniy ilm emas. Buni xolasam o'qimayman, xolamasam o'qimayman deydigan kayfiyat bo'lmaslik kerak o'sha sohani tanlaganlar. U kim bo'lishdan? Tibbiyotga kirdimi? Boshqa yo'nalishga kirdimi? Demak, uni zimmasida shu, chunki jamiyat undan shuni kutyapti. Men o'zimni sog'ligimni ertaga shunga ishonib topshiraman. O'zim yashayotgan binoni o'sha egasi qurganligi men ishonchim komilki, demak, mana shunday qurgan. To'g'rim yurayotgan yo'limni tekis ravonligi o'sha mutaxassislarga topshirilgan. Qaysi sohada u dehqonchilik bo'ladimi, chorvachilik bo'ladimi, hammasi ham ilm. Hattoki bitta oshpaz oshpazligini tanladimi, hozirgi kundagi shu oshpazlik sohasi bo'yicha eng yuqori darajadagi ilm ma'rifatni shu hosil qilishi kerak. Ya'ni u o'zini o'ylashligi, boy aytdingiz-u, kim o'zini o'ylasa o'zi uchun maravon yashashi mumkin, lekin dunyoda o'shanga yarasha unga munosabat bo'ladi oxiratda ham. To'g'rimi? Yo, menga shu kifoya qiladi emas. Sen sohani o'zing uchun, oilang uchun, o'zingni hayoting uchun qilsang mayli, lekin jamiyat oldida sen shunaqa sohani egasi deb tanildingmi? Demak, sen shu sohani oxirgacha borishing kerak. Bu nafaqat bu dunyoviyda, bizning diniyda ham. Mana diniy madrasalarimiz bor. To'g'rimi? 10 ta o'rta maxsus,
üçte oliy, ana undan tashqari ilmiy tadqiqot markazlarimiz bor. Shu yerda ishlayotgan mutaxassislarimiz bor, o'qiyotgan talabalarimiz bor, ishlayotgan imomlarimiz bor. Demak, bular ham bir sohani tanladi. Bizning jamiyatimizga mo'tadil islomni, haqiqiy islomni targ'ib qilish kerakmi? Aksariyat xalqimiz musulmon bo'lgan xalqimizga shu dini diyonatni, dini ibodatlarni, aqidani to'g'ri yetkazishimiz kerakmi? Mana bunga farzi kifoya jamiyatni shunaqa mutaxassislarni tayyorlashlikka sharoit yaratish. Hukumatni farzi kifoyasi yaratib beryapti, madrasalarni ochishga imkoniyat beryapti. Dinni o'rganish uchun qancha sharoit kerak bo'lsa, diniy soha mutaxassislarga sharoit yaratib beryaptimi? Endi bilishimiz kerakki, biz shu din sohasini egalari, bizning zimmamizga endi farzi ayn bo'ldi. Bizning zimmamizda shu jamiyatimizni mana shunday haqiqiy sof islom dini ta'limoti bo'yicha ularning e'tiqodini, ibodatini, umuman hayotini, ulardagi chiqayotgan muammolarni mana shu tarzda yechim berib, hal qilib, ularga to'g'ri tushuncha berishlik diniy sohasini yo'lini tutgan, shunga kirgan odamlarni, ya'ni bizni zimmamizdagi farzi ayn. Jamiyat uchun farzi kifoya, hukumat uchun farzi kifoya. Ular dondirib bajaryapti. Sharoit qilib beryapti, imkoniyat yaratib beryapti. U moddiy tomondan bo'ladimi, to'g'rimi, boshqa tomondan bo'ladimi? Endi biz shu narsani zimmamizdagi farz, agar men shuni shunday sharoit yaratilgandan keyin ham qilmaydigan bo'lsam, men xiyonat qilyapman. Demak, men zimmamdagi majburiyatni, farzni ado etmayapman. Allohning oldida bu gunohkorlik. Farz degani bu, demak, bajarish shart, bajarmasang gunohkor. Ana demak, bu mana shu joyida, mana shu nuqtada diniy sohani tanlaganlar ham, dunyoviy sohani tanlaganlar ham jamiyat oldida ham Allohning oldida ham barobar. Savob olishda ham xuddi shunday, agar bajarmasa gunohkor bo'lishda ham xuddi shunday deb biz tushunishimiz kerak. Demak, bu sohaga kirgan odamlar uchun farzi kifoya degan narsa yo'q. Farz ayinga o'tdi. Farz ayin. Marhamat, shu sohani egasimisiz? Mana shu sizning zimmangizga, butun jamiyat sizga ishonib, sizga suyanib, mana shu sohani rivojlantirish yoki xalqimizning ehtiyojini qondirish bo'yicha sizga ishongan, topshirgan, sharoit yaratgan, shu sohani egallagansiz. Marhamat deb, demak, talab qilishga haqqi bormi? Demak, ularning bo'ynida, zimmasida farz ayin bo'lar ekan. Demak, mana shunaqa tarzda bu ilmlar İlimler şunun için cemiyeti gerek. İlimini şarait yaratış, onge targib kılış ve bunu egelleş. Bana şunun için demek insaniyette hem dünyasıge hem ahiretige gerek bugün en asasi dinimiz buyurgan işlerden eken. Allah Teala barçamızga tavfik bilsin. Bana şunun deyip bir doğru yolda umur güzaranlı kılıçlıkını nasip eylesin. Sizlerge katta rahmet. Teşrifiler için Allah Teala kılıyken işilerde uzu daima yor madadkor bo'lsin. Alloh o'zi ajrini bersin. Tashakkur. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan ma'rifiy suhbatlar turkumidan berilayotgan ko'rsatuvimizning navbatdagi soni nihoyasiga yetdi. Bu ko'rsatuvda mana aytilgan yaxshi tavsiyalarimiz, domlalarimiz tomonidan dinimizni naqadar mo'tadil, har tomonlama bizga eng munosib bo'lgan yo'llarni ko'rsatganligini bayon qilib berishdi. Mana shularga amal qilib umr guzaronlik qilishlikni Alloh barchamizga nasib aylasin. Navbatdagi ko'rsatuvlarda yana diydorlashguncha sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.